davlat va siyosat arbobi. O'zbekiston hukumati rahbarlaridan biri. O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi bosh kotibi Akmal Ikromov. Bu nomni eshitmagan vatandoshimiz bo'lmasa kerak. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvida ana shu insonning jo'shqin va sermahsul ayni vaqtda achchiq qismati bilan tanishtiramiz. Akmal Ikromov 1898-yil Toshkent shahrining O'qchi mahallasida dunyoga keldi. Dastlabki ta'lim tarbiyani o'z oilasida otasi, mashhur maktabdor Ikromxon domladan oldi. So'ng madrasada ta'lim olib, fors, arab tillarini, sharq adabiyotini chuqur o'rgandi. Akmal Ikromov 1917-yil avgustda Munavvar qori Abdurashidxonov tashabbusi bilan tashkil etilgan o'qituvchilar tayyorlash kursusida o'qib, Jadid maktabida muallimlik qila boshladi. Akmal Ikromov Fitratning Chig'atoy gurungi a'zosi sifatida Elxon taxallusi bilan she'rlar yozdi. Jadid matbuotida Turkiston xalqlarini milliy birlikka chaqiruvchi maqolalari bilan chiqishlar qildi. U 1918-1919 yillarda Vatan maktabi qoshida turk harbiy asirlari yordamida ischillar to'dasini tashkil etib, uning rahbarlaridan biri bo'ldi. O'quvchilar bilan vatanparvarlik mavzusida qo'shiqlar kuylab, Toshkent shahri bo'ylab harbiy marshlar uyushtirdilar. Ischillar to'dasi buyuk rus shovinizmiga qarshi jiddiy kurash olib bordi. Vatanni qizil mustamlakachilardan ozod etish va buyuk turonni bunyod etishni o'zining muqaddas vazifasi deb bildi. 1919-yanvarda Osipov isyoni vaqtida Said Ahroriy, Abvohob Murodiy, Shorasiz Zunun, Akmal Ikromovlar, Eshon Xo'ja Xoniyning hayot maktabida Turkiston taraqqiyparvarlarining yetakchisi Minavar qori Abdurashidxonovni yashasin Minavar qori, yashasin millat deb qarshi oladilar. Isyon bostirilgach, bolsheviklar, eserlar va boshqa siyosiy raqiblariga nisbatan ta'qibni yanada avj oldirdi. Shunday bir sharoitda mahalliy taraqqiyparvarlar ortga chekinishga majbur bo'ladi. Eski shahar o'qituvchilari tomonidan Muratxo'ja domla raisligida muallimlar jamiyati ta'sis etiladi. Akmal Ikromov 1919-yil uyushma xazinasidan 17 ming so'm miqdorida pul olib, bu endi o'sha davrda bu kichkina pul bo'lmagan, juda katta bir raqam, 17 ming so'm miqdorida pul. Demak, muallim o'sha Abduvohob Murodiyga topshiriladi. U Jamol Pasha bilan birgalikda Afg'onistonga o'tib, Turkiya davlati orqali oliy ma'lumot olish maqsadida Germaniyaga yo'l oladi. Aynan mana shu birinchilardan bo'lib Germaniyaga ketganlardan biri Abduvohob Murodiy bo'lgan. Akmal Ikromov 1919-yil so'ngida Namanganga kelib, o'qituvchilar tayyorlash bilim yurtiga rahbarlik qildi. 1920-1921 yillar Namangan shahar ma'orif bo'limi noziri, Farg'ona shahar firqa musulmon byurosi raisi o'rinbosari, Sirdaryo viloyat firqa kotibi lavozimlarida faoliyat ko'rsatgan. Shundan so'ng 1921-1922 yillarda Turkiston kommunistlar partiyasi markaziy kengashining kotibi va tashkiliy instruktorlik bo'limi mudiri hamda Qizil bayroq gazetasi mas'ul muharriri bo'ldi. Akmal Ikromov yosh rahbar sifatida o'sha Turkiston kompartiyasida ish olib borayotganda sovetlarning yangi iqtisodiy siyosat sharoitida ta'limni, ma'rifni qo'llab-quvvatlashda katta tashabbuslarni amalga oshirdi. Jumladan ko'mak jamiyatining tan olinishi, unda ko'plab yoshlarning Ahmadjon Ibrohimov, Sulton Matqul, To'lagan Mo'min, Azimjon Berimjon, Abduvohob Ishoq, Solih Muhammad, Tohir Shokir,
Timur Kazbekov, Xayrunisa Majidxonova, Sobir Ibrohimov, Saida Nasriddin va Fuzail Sherahmedovlar kabi o'nlab talabalarni Germaniyaga borib tahsil olishiga sharoit yaratib berdi. Shuningdek, boshqa yoshlarni o'sha Baku, Moskva, Peterburg kabi ichki Rossiyadagi mashhur oliygohlarda tahsil olishlari uchun keng ko'lamli ishlarni amalga oshirdi. Mahalliy vaziyatdan kelib chiqqan holda maktablarning o'sha o'rta va oliy ta'limning vujudga kelishiga harakat qildi va ularning moddiy o'sha bazalarini mustahkamlashda demak turli imkoniyatlarni ishga soldi. Akmal Ikromov 1919-1924 yillarda imkoniyati doirasida o'zbek xalqi manfaatlari uchun markaz siyosatiga qarshi kurashgan. U mohir publitsist sifatida O'zbekistonda qishloq xo'jaligini, xususan paxtachilikni rivojlantirishga, madaniy qurilishga doir ko'plab nazariy maqolalar, ilmiya asarlar yozgan. Ikromov o'z faoliyati davomida O'rta Osiyo byurosi va markazning ko'rsatmalariga amal qilishga majbur bo'lgan. 1925-1927 yillarda 18lar guruhi Inog'omovchilikka qarshi g'oyaviy kurash olib borgan. Akmal Ikromov shu 1922-24 yillar Turkiston Kommunistik partiyasi markaziy komitetini da javobgar kotibi bo'ldi. Ayni paytda o'sha Moskvadagi Sverdlov nomidagi kommunistik universitetda tahsil oladi va 1923 yil Moskvada o'tgan milliy respublikalar va viloyatlar mas'ul xodimlarining milliy masaladagi 4-chi qurultoyida ishtirok etib, unda dinga emas, balki bid'atga qarshi kurash olib borish kerakligi haqida ma'ruza qiladi. U 1924 yil O'zbekiston Kompartiyasi tashkiliy byurosi tarkibiga kiritiladi va 1925 yil yanvardan Toshkent viloyati partiya komiteti kotibi vazifasida ham ish boshlaydi. 9-chi umumrussiya sho'rolar sezdida butun ittifoq markaziy ijro qo'mitasi, ya'ni o'sha paytda tsik deyilgan a'zoligiga saylanadi. Akmal Ikromov 1925 yilning fevralidan esa O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Kengashi mas'ul kotibi. 1929 yilning dekabrdan to 1937 yil sentyabrgacha O'zbekiston Kompartiyasi birinchi kotibi lavozimida ish olib boradi. Akmal Ikromov faoliyati davomida markaz oyoq qo'lini ko'rinmas kishanlar bilan bog'lab tashlaganiga qaramay, O'zbek xalqining siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy manfaatlarini himoya qildi. Sredaz byuroning mahalliy sharoitga to'g'ri kelmaydigan qaror va ko'rsatmalariga qarshi turdi. Sobiq ittifoqning paxta bazasiga aylantirish siyosatiga qarshi Stalindan respublikani g'alla bilan ta'minlashni davlat siyosati darajasiga ko'tarish va davlat reja qo'mitasining zimmasiga yuklashni talab qildi. Umuman Akmal Ikromov turli sohalarda milliy kadrlarni yetishtirishga, davlat tashkilotlarini mahalliy kadrlar bilan to'ldirishga harakat qiladi. Respublika sanoatini, qishloq xo'jaligini, xalq xo'jaligini izga solishda u ichki imkoniyatlardan kengroq foydalanishga intildi. Jumladan o'rta maxsus oliy ta'limni shakllantirdi, madaniyatni rivojlantirishga harakat qildi. Umuman mahalliy kadrlarni davlat idoralarida ishlashlari uchun va bu sohani davlat siyosati darajasiga olib chiqdi. Respublikadan xorijda o'qiyotgan yosh o'shalarning Moskvadagi o'sha o'zbek bilim yurtini tashkil etishga bosh-qosh bo'ldi. Ayniqsa o'sha ta'sil olayotgan yoshlarga cho'lponga o'xshagan, mannon uyg'urga o'xshagan, fitratga o'xshagan ilm darg'alarini borib dars berishlarini tashkil etishga harakat qildi. O'zi ham har doim Moskvaga borganda o'sha sezlardan tashqari, qurultoylardan tashqari o'zbek yoshlari bilan uchrashib, ularni moddiy, ma'naviy qo'llab-quvvatlashga, ularning o'sha majlislarida ishtirok etib, o'z fikrlarini bildirishga, mahalliy yoshlarni O'zbekistonning o'sha parloq kelajagi ekanligiga ishontirishga harakat qiladi.
u qo'rqmasdan o'sha endi bitirib kelgan talaba bo'lishiga qaramay katta-katta lavozimlarga ularni ko'tardi. Natijada tarixan qisqa muddatda O'zbekiston ma'lum bir yutuqlarni qo'lga kirita olganligini biz guvohi bo'lamiz. Yer suv islohoti bahonasida o'lkadan begona yurtlarga surgun qilinayotgan xo'jaliklarni saqlab qolish uchun bo'z yerlarni o'zlashtirish, paxtachilikni rivojlantirishga nihoyat darajada katta ahamiyat berdi. Respublikadan o'zga yurtlarga badarg'a qilishga mo'ljallangan xo'jaliklarni iloji boricha vatandan tashqariga chiqarmaslikka harakat qildi. O'zbekistonni har taraflama rivojlangan respublika darajasiga ko'tarish uchun urindi. Cho'lpon, Abdurov Fitrat, Abdulla Qodiriy, Ilbek, G'ulom Zafariy kabi adabiyot namoyandalarini milliy madaniyatni himoya qildi. Ularning yirik asarlar yoritishga ilhomlantirdi. Milliy akademik teatrni rivojlantirish uchun Mannon Uyg'ur tashabbuslarini qo'llab-quvvatladi. Markazdan oqib kelayotgan kadrlar oqimini kamaytirishga urindi. Akmal Ikromov O'zbekistonda yer suv islohoti, majburiy jamoatlashtirish, respublikada zamonaviy sanoat asoslarini qurish va boshqa tadbirlarga rahbarlik qilgan. Jadidlarni burjua millatchiligida ayblagan. Ikromov garchi bolshevistik g'oyadan chekinmagan bo'lsa-da, mustabid tuzum qatag'onchilari uni ayab o'tirmadilar. O'z davrida Akmal Ikromovning yuzlab maqolalari, 40 ga yaqin kitob, risola va ma'ruzalari chop etilgan. Bugungi kunda bu maqolalar biz uchun bir tarixiy manba vazifasini bajaradi. Shunday asarlaridan biri 1930-yildagi Qosimovchilik ishiga bag'ishlangan, keyinchalik bu kitob holida chiqqan edi. Unda o'sha O'zbekiston Oliy sudi raisi bo'lgan Sadullo Qosimov ishida Akmal Ikromov butunlay boshqa bir rakursda munosabat bildiradi. Ya'ni Qosimovchilik ishi bu GPUning bir mustamlakachiligi ekanligini, ya'ni bu naqa ishlarni faqat o'sha shovinizm, o'sha buyuk millatchilik keltirib chiqarayotganligiga urg'u beradi. U ma'ruza qilar ekan, o'sha 1930-yilning sentyabriga kelib, 1928-yilning martida Sredazbyuro, O'zbekiston o'sha kompartiyasi va markaziy ijro qo'mitalari qarorlari bilan, o'sha dekretlari bilan mustahkamlangan, ya'ni mahalliy o'sha idoralarni 100% o'zbeklashtirish va o'sha idoralardagi ish yuritishning ayni paytda demak o'zbek tiliga o'tkazilishi kerakligi haqidagi qarorni eslaydi. U misollarga murojaat qilgan holda 1928-yilda mahalliy kadrlar to'liq kadrlar sostavining 23.5%ini tashkil etgan bo'lsa, qarangki, mana 1930-yilga kelib va halanki 100% o'zbeklashtirilishi kerak bo'lgan bir paytda bugun ularning foizi 22.6% ekanligiga to'xtaladi. Ya'ni o'sishning o'rniga aksincha qariyb 1%ga yaqin kamayganligini. Bu esa o'sha shovinizmning, bu esa o'sha nohaqlikning samarasi bo'layotganligini aytadi. Shunday bir idoralarimizda o'tiradigan kallavaramlar borki, bizdan mol doktori so'raydilar. Va shuning oxirida esa rus tilini bilgan bo'lish kerak degan ko'rsatmani beradilar dedi. Ya'ni buni natijasida esa mahalliy aholida bo'lgan, ya'ni o'sha ishchilarni rus tilini bilmaganliklari uchun asosiy idoralarda ataylab demak mahalliy kadrlarga nisbatan siquvning kuchayib ketganligini tanqid qiladi. Bu ham o'z vaqtida Akmal Ikromovning qanchalik va millat uchun bir kuyingan, ayni paytda bu yo'lda haq gapni aytishdan hech qachon qo'rqmaganligini isbotlaydi. 1934-yil O'zbekiston Kommunistik partiyasi qurultoyiga Akmal Ikromov o'z chiqishida sho'ro qatag'onlariga qarshi keskin munosabat bildiradi. Norin rayonida bir yilda deydi 138 kolxoz raisi almashtirilgan. To'da qishloq sho'rosini rais muvini Saidov ma'lumot bermagani uchun Qahramon kolxozining raisi va hosilot raislari qamab qo'yilgan. Bir necha kolxozchi ishga chiqmagani uchun Oktyabr kolxozining raisini ushlab qamaganlar, paxta punktidan ta'mirlangan asboblarni olmagani uchun kolxoz partiya yacheykasi kotibi Berdiqulov qamoqqa olingan,
paxtani joyak usuli bilan ekkani uchun Qizil Kuch kolxozining raisi va Hosilat chora raisi qamab qo'yilgan. Juda yaxshi ko'rinib turibdiki, rayonning rahbarlari Rizayev va Gutov o'rtoqlar qishloq xo'jaligini mana shu qamashlar orqali rivojlantirish kerak deb o'ylaydilar shekilli. Bo'lmasa, mana bunday bo'lmag'ur qamashlar, nomoqil ma'muriyatchiklar hech qachon bo'lmas edi. Bunday qamashlarni ko'p rayonlarda uchratasiz. Demak, sinfiy kurash bizda bo'shashdi deydilar. Bu to'g'rimi? Bu albatta noto'g'ri deb Stalincha repressiya siyosatiga qarshi chiqadi. 1934-yil chop etilgan Nafis adabiyot to'g'risida nomli risolasida Akmal Ikromov 1932-yilda men anketalar tarqatib, yozuvchilarning nima o'qiyotganliklari haqida maxsus ma'lumot to'pladim. Ma'lum bo'ldiki, 45 ta yozuvchidan faqat 20 tasi Gorkiyni, 13 tasi Tolstoyni, 4 tasi Demyan Bednini, 3 tasi Bayronni, 2 tasi Shakespeare'ni o'qiganlar. Umuman yozuvchilar jahon adabiyoti klassiklarini juda kam o'qiganlar. 12 yozuvchi esa butunlay hech narsa o'qimagan. Shuning uchun ham bularning asarlari shunchalik go'zal bo'lib chiqsa kerak. Shunga ko'ra adabiy asarlar miya mahsuloti emas, balki jigar mahsuloti bo'lib chiqadi, deb yozadi. Akmal Ikromov tabiatan juda mart rahbar bo'lgan. U kim bilan muomala qiladigan bo'lsa, imkon qadar o'zini kamtar tutardi. Asosan uni eshitishga harakat qilardi, ko'nglini ko'tarishga harakat qilardi. O'sha ko'rgan insonlarni aytishicha, Akmal Ikromov askiyaga bir moyil, keyin o'sha odamlar bilan juda kirishimli, dilkash inson bo'lgan edi. Shuning uchun uning nomiga respublikaning turli hududlaridan deyarli har kun o'nlab xatlar kelgan. Akmal Ikromov ham o'zini qanchalik bandligiga qaramay o'sha xatlarni shaxsan ko'rib chiqishga imkon bo'yicha o'shalarni bir ko'tarilgan masalalarga ijobiy bir hal qilishga harakat qilar edi. Shunday xatlardan biri 1932-yilning 7-noyabr sanasi bilan kelgan va o'zini yashirgan holatda demak uning pochtasiga kelib tushadi. Unda Sovet mamlakatining o'sha paytda ocharchilikning yoqasiga kelib qolganligi haqida, ayniqsa nonlarning ko'tarilib ketayotganligi, aholining o'sha o'tinlari bo'lmagan holatda qishga kirib borayotganligi yo Sovet mamlakatining hech qanday bir quyi qatlamlarning dardini o'ylamayotganligi haqida juda kuchli tanqidiy fikrlar bildirilgan edi. Natijada bu xatlarni doimiy kuzatuv ostiga olgan NKVD Eski shaharning 2-chi Kohata mahallasidan 33 yoshli o'sha Abdusalom Qayumov degan bir kishini qo'lga oladilar. Akmal Ikromov bu ishlardan xabar topgandan so'ng shaxsan aralashib Abdusalom Qayumovni GPU changalidan qutqarib oladi. Xuddi shunday voqea 1935-yilda Namangan viloyatida bo'lgan edi. Unda Nasimxon Qosimxonov o'sha yosh iqtidorli kadrlardan bo'lgan Saotali Maqsudov boshchiligidagi bir guruh go'yoki ish bilan Namanganga borgan Akmal Ikromovga nisbatan suiqasd uyushtirganlik degan bir ayblov bilan qamoqqa olingan edi. Ular juda ko'p qiyinchilik bilan so'roq savol qilinayotgan paytda bularga bu ishga ham Akmal Ikromov aralashadi va unga nisbatan suiqasdning qanchalik asossiz ekanligini isbotlab, ularni demak GPUning o'sha qamoqxonalaridan qutulib ketishiga yordam bergan edi. Xullas, SSSRning taniqli davlat arboblaridan biri 1925-1937-yillarda SSSR Markaziy ijroiya qo'mitasi prezidiumi a'zoligiga nomzod. 1931-1934-yillarda Butun ittifoq kommunistlar partiyasi Markaziy kengashining O'rta Osiyo byurosi kotibi.
butun Rossiya Markaziy ijroiya qo'mitasi a'zosi kabi ulug'vor lavozimlar sohibi Akmal Ikromov 1937-yil 5-sentyabr kuni ishga ketganicha qaytib kelmadi. Shu kunning o'zida uni shaxsiy anketasi to'ldirilib, unda oila a'zolari sifatida turmush o'rtog'i Zelkina Yevgeniya Lvovna, to'ng'ich o'g'li Urgut hamda 10 yoshli komillarning nomlari aks ettirildi. Stalin qatag'onining dahshatining ichida qolgan biror bir inson Akmal Ikromov qani deb izini so'rashga hatto botina olmadi. Aksincha turli adreslardan O'zbekiston SSRni NKVD'siga qarang qandaydir kimsalar tomonidan Akmal Ikromovga qarshi ko'plab chaquv xatlari kela boshladi. Ya'ni shu davrlarda Toshkentning ba'zi bir mahallalaridan juda ham ko'plab deylik shu chaquv xatlari uyushtirilgan. Ayniqsa Akmal Ikromov ota-bobolarini shu Qumqishloqda mush 15 gektar yeri bo'lar ekan, u yerda juvozlari, choxonalari bo'lganligi va u yerlarda hali ishlagan odamlar hali tirikligi haqida, uning otasi Ikromcha Domla va uni o'g'li bo'lgan Akmal Ikromovlar to'g'risida juda ham ko'plab chaquv xatlari yoziladi. Ya'ni nimamushki Akmal Ikromovni o'zi o'sha Turkiston narkompros tomonidan Namanganga o'qituvchi bo'lib borib, u yerda tajviddan o'qitar edi. Ya'ni diniy bilimlarni ham bu yerda u dars bergan degan mana shunaqangi chaquv xatlari tayyorlangan. Lekin bir amallab partiyaga kirgan Akmal Boyvachcha hammasini unutib, haqiqiy kommunistga aylanib qoldi deb yozadilar. Akmal Ikromov 1937-yil noyabr oyida Moskovga olib ketildi va davlat tuzumini ag'darish, O'rta Osiyo respublikalarini ajratib olish, burjuaziya hokimiyatini tiklash kabi jinoyatlarda ayblanadi. 1938-yil 7-oktyabrda sovetlarga qarshi o'ng trotskiychi blok a'zosi sifatida sud qilinib, oliy jazoga hukm qilindi. Stalin vafotidan so'ng SSR mamlakatida o'sha iliqlik davri deb boshlangan davrning ilk kunlaridan Akmal Ikromov ishi qayta ko'rib chiqishga topshiriladi. Natijada u kishi bilan birga ishlagan, u kishini yaqindan bilgan, tanigan kishilar birin-ketin qayta so'roqlarga chaqiriladi. Shunday insonlardan biri 1955-yilning 14-sentyabrida sobiq NKVD xodimi bo'lgan Yakovlev. So'roq davomida men Akmal Ikromovni apressiyaning xonasida so'nggi bor ko'rgan edim deydi. U nihoyatda ko'p o'sha qiynoqlardan aziyat chekkanligi yuzidan, ko'zidan bilinib turardi deydi. U tinimsiz qaltirar, oqarib ketgan sochlari, hattoki kipriklarigacha oppoq edi deydi. Apressiyan chiqib ketishi bilan men undan nimaga buncha titraysan deb so'radim deydi. Akmal unga aytadiki, men yotgan joy nihoyatda sovuq edi, shu uchun haligacha o'zimni tiklay olmayapman dedim deb aytdi deydi. Shundan so'ng men qaytib Akmal Ikromovni ko'rmadim deydi. Ya'ni bir necha kundan keyin Moskvaga jo'natilgan va Moskvada ham bu azobli qiynoqlar muttasil davom ettirilgan. Qayta so'roqlarda shu narsa ma'lum bo'ldiki, Akmal Ikromov hech bir aybi isbotlanmagan holatda, hech bir ko'rsatilgan ayblarni sodir etmagan holatda, demak, Sovet mamlakatining o'sha NKVD tomonidan mahv etilganligi ma'lum bo'ladi. Natijada 1957-yilning 3-iyunida Akmal Ikromov SSR Oliy sudining bir yig'ini oqibatida oqlanadi. Yil mustaqillik bayrami arafasida Oliy sud tomonidan o'tkazilgan ochiq sud majlislarida ishchi guruh tomonidan keltirilgan protestlar qanoatlantirildi va 6 jinoyat ish bo'yicha 115 shaxs oqlandi. Ular orasida Akmal Ikromovni nomi ham bor edi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni
hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.